Ishonchli onlayn daromadga chiqishni istaysizmi? Unda man sizga 2021-yildan beri muvaffaqiyatli ishlab kelayotgan Argasun kompaniyasining onlayn tarmoqli marketing jamoasini birga ishlashga taklif etaman. Bu kompaniya binar marketing tizimida ishlaydi va boshlang'ich to'lovlari 5 xil bosqichda amalga oshiriladi. Birinchisi 3 dollar, ya'ni 42 ming so'm, ikkinchisi 6 dollar, 84 ming so'm, uchinchisi 9 dollar, 126 ming so'm, to'rtinchisi 15 dollar, 210 ming so'm, beshinchisi 30 dollar, 420 ming so'm. Qaysi bosqichda to'lov aytishingizdan qat'iy nazar, birinchi to'lovdan boshlaysiz. Faqat bir martalik to'lov, noldan boshlab o'rgatiladi, minimal ikki hamkoringiz taklif etasiz, 12 bosqichda bosqichma bosqich daromadga chiqasiz. 12 bosqichdan keyin 1100 dollar, ya'ni 15 million 400 ming so'm daromadga chiqsangiz bo'ladi. Agarda ikkita hamkoringiz ham taklif etadigan bo'lsa, 1500 dollar, ya'ni 21 million so'm sof foydaga chiqishingiz mumkin. 12 bosqichni har bir bosqichida daromad olishingiz mumkin. 12 bosqichdan jami 1100 dollar, ya'ni 15 million 400 ming so'm daromad olsangiz bo'ladi. Agarda ikki yoqingiz ham taklif etgan bo'lsangiz, jami 1500 dollar, ya'ni 21 million so'm daromadga chiqasiz. Bir martalik investitsiyaga yozib, uzoq muddatli daromadga chiqsangiz bo'ladi. Bizlarga qo'shilishni istagan bo'lsangiz, kommentariyada plyus belgisini qoldiring, biz sizga direktdan to'liq ma'lumot beramiz.